Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi video lavhamizda Leica Geosystems korxonasini original aksessuarlar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Agar ahamiyat bersangiz, har bir aksessuar qutisini ustki qismida maxsus QR kod, gologramma va takrorlanmas kodiga ega stikeri mavjud. Bu maxsus stiker Leica Geosystems ishlab chiqaruvchini mahsulotlari haqiqiyligi haqida ma'lumot beradi. Geodeziya aksessuarlari mukammal o'lchov yechimining muhim va ajralmas qismidir. Leica Geosystems tomonidan ishlab chiqilgan barcha aksessuarlar sizning o'lchov uskunalaringiz uchun chinakamiga optimallashtirilgan va maksimal aniqlik va ishonchli ishlashni ta'minlaydi. Вы начали, сказал, да? Что-то заново давайте.